assalomu alaykum aziz dindoshlar 18 sakkizinchi darsimizga xush kelibsiz bugungi darsimizda vav harfini yozishni hamda o'qishni o'rganamiz vav harfini yozish uchun har doimgidek 3 ta katak olamiz hamda so'z boshida yozilish uchun ikkinchi katakda tepa qismi yoziladi mana yani, e'tibor bergan bo'lsangiz qolgan qismi esa uchinchi katakda yoziladi so'z o'rtasida ham xuddi shu holatda yoziladi so'z oxirida ham alohida holatda ham hamma holati bir xil yoziladi faqatgina so'z o'rtasida undan oldin harf bo'lgani uchun ulanadi o'zidan keyingiga esa ulanmaydi mana so'z boshida ham shunaqa o'zidan keyingi harfga ulanmaydi so'z o'rtasida yozilganda ham o'zidan keyingi harfga ulanmar ekan mana bu yoq yozib qo'ydim o'zidan keyingi harfga qo'shilmaydi ho'p so'z oxirida va alohida holatlari ham hammasi bir xil holatda yozilar ekan man sizga yana har doimgi savolni beraman bu qaysi harf deganimda siz va harfi deb javob berasiz o'zimizdagi qaysi harfga to'g'ri keladi deganimda esa o'zimizdagi v harfiga to'g'ri keladi deb javob bermang chunki o'zimizdagi v harfiga to'g'ri kelmaydi chunki bu v ni aytayotganda lab ozgina oldinga chiqariladi mana hozir rasm orqali tushuntirib beraman mana e'tibor beradigan bo'lsangiz masalan o'zimizda v harfini aytadigan bo'lsak v deymiz bo'ldi to'g'rimi masalan lab oldinga chiqmaydi lekin arab tilidagi vav wow harfida lab ozgina oldinga chiqadi mana ikkita lab oldinga chiqariladi hamda wa, wi, u, de, man. Man, va vi u deb o'qiladi mana o'zimizda mani va vi vu bo'lib qolsa mana e'tibor aytib ko'ringda mana va vi vu masalan yoki okay, vav wow. mana lab oldinga chiqmaydi lekin ushbu arabcha vov wow, harfida lab oldiroqqa chiqadi mana oldiroqqa lablarni g'uncha qilib chiqariladi hamda de, vou deb o'qiladi shu holatda o'qish kerak ekan agar buni o'zbekcha bu, v deb o'qiydigan bo'lsangiz mana shuning uchun ustiga to'lqin qo'yib qo'ydim bu o'zimizdagi v emas demak farqi o'zimizdagi vdan mana rasmdan ham ko'rib turibsiz lab ozgina oldinga chiqarilib talaffuz qilinar ekan endi kitobdagi so'zlarni bir boshdan boshlab o'qib ko'ramiz bu v harfi yana bir bor aytib o'taman bu arabcha v o'zbekcha v emas lablar oldiroqqa nima qilamiz lablarni oldiroq chiqarib talaffuz qilamiz Au. endi bunisi ro na lau varom vatar vaman valan valam manabda m noodatiy holatda kelyapti endi bunisi

man bu yerda bga e'tibor beramiz b harfi yumaloq kelganda ustida iga moyil tebratiladi shunda kavkabi mavukibi bu ham shu mana b harfi usti yumaloq kelgani uchun iga moyil tebratiladi maukibe mana b harfi iga moyil tebratiladi mavukib endi bunisi aulamtum endi bunisi autartum shu holatda o'qiyverasiz faqatgina e'tibor beradigan joyimiz shu v harfi lablarni oldinga chiqarib o'qar ekanmiz masalan nau lau varom vatar vaman valan valam ho'p shu holatda o'qiyverasiz lekin qiyinlashtirib yubormang bu boshqacha v ekan keyin labni oldinga chiqarish kerak ekan juda qiyin ekan shunchaki labni oldinroq chiqarib o'qiverasiz mana varom atar vaman yubormang oddiy o'zimizni v faqatgina farqi nima ekan lablar oldinroq chiqarilar mana bu yoq yozib qo'ydim mana vav harfi o'zimizdagi v faqatgina lablar oldinga chiqarilib va 'uncha holatda o'qilar ekan ho'p sizga uy vazifa uy vazifa birinchi navbatda leksiyani ko'chirib olasiz keyin mana kitobdagi misollarni bir nechtasini man yozib ko'rsatib berdim shularni yozib olasiz mana hozir ozgina yozilish bo'yicha aytib o'tib ketaman a harfi birinchi ikkinchi kat edi mana bugun o'tdik v harfi esa vov harfi esa nima ekan ikkinchi uchinchi yoziladi mana ro harfi ham vav harfi ham ikki uchta yozilishlariga e'tibor berasiz hamda shu kitobdagi hamma so'zlarni yozib ko'chirib olasiz keyin mana bu yoqda b ga ikkita b ga e'tibor berasiz so'z oxirida kelgani uchun ga moyil nima qilinadi tebratilar edi keyingi darsimiz yana ikki kundan keyin soat yigirma biru nol nolda bo'ladi keyingi darsimiz ertaga soat oltiyu nol nolda youtube kanalimizga joylanadi youtube algoritmi bo'yicha qaysi videoga ko'p layk like, yig'iladigan bo'lsa u video shunchalik ko'p роmr ega bo'ladi misol uchun ushbu videoga mingta layk like, bosiladigan bo'lsa bu yigirma mingta odamga yetib boradi ya'niki bitta lak like, yigirmata odamga yetib borishiga ta'minlanar ekan ya'niki siz videoga like bitta layk bosib qo'yadigan bo'lsangiz bu yana ham ko'proq insonlarga yetib borishiga xizmat qilar ekan youtube algoritmi shunaqa ekan shuning uchun videoga layk like bosib qo'yishni unutmang agarda siz youtube kanalida bo'lsangiz agarda boshqa platformalarda bo'lsangiz yaqinlaringizga ulashib qo'yishni unutmang keyingi darslarimizgacha salomat bo'ling